Oyim dadamni yaxshi ko'rmaydilar. Dadam oyimni yaxshi ko'rmaydilar. Bugun kechasi yana janjallashdi. Oyim rosa yig'ladilar. Mani eshitmaydi deb o'ylashadi, lekin men hammasini eshitaman. Men yostig'imni tagiga kirib olib, rosa yig'ladim. Har kuni yotayotib Xudodan so'rayman: "Xudojon, ertaga dadam ishdan kulib kelsin, oyimga gul olib kelsin, oyim yasanib osinda xursand bo'lib bizni parkka olib chiqsinlar. Man, oyim, dadam, ukam parkda aylanaylik, pitsalar olaylik, biz mazza qilib kulaylik, kinolardagi bolalarga o'xshab. Mani ham oyim chiroyli bo'lib kulsin. Man ham o'zimni eng baxtli his qilay, oyimni, dadamni quchoqlab mazza qilay." Lekin har kuni so'raganim bilan mo'jiza bo'lmayapti. Oyim dadamni yaxshi ko'rmaydilar. Dadam oyimni yaxshi ko'rmaydilar. Man ham hech kimni hech qachon yaxshi ko'rmayman.